Diqqat aholiga tezkor xabar. Tayyor turing. Bugun 29-mart Toshkentning markaziy hududlarida uchiriladi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz vatandoshlar, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus, Sprinter va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Lochinbek Madinaxon ekrandagi raqamlarga bog'lanib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Diqqat qiling, bugun 29-mart kuni Toshkentning ayrim hududlarida issiqlik tarmoqlarini sinovdan o'tkazish uchun issiq suv ta'minoti bir kunga o'chiriladi. Qayd etilishicha, issiqlik tarmoqlaridagi nuqsonlarni aniqlash, keyingi isitish mavsumi boshlanguniga qadar tarmoqlardagi mo'ljallangan holat bo'yicha sinovdan o'tkazish zarur hisoblanadi. Issiq suv ta'minoti o'chiriladigan manzillar ekraningizda ko'rsatilmoqda.